Hamkorimiz Daniel Hill mehmonxonasi. Endi meni jonlarim, meni o'zimni qaldirg'ochlarim, bo'lajak biznesmenlar, bo'lajak doktorlar, bo'lajak prezidentlar, xohlasa. Mana endi biz bugun nima qo'yib qo'yibmiz? Mevalar. Mevalar. Demak, bolalar mevalarni yesa yomon bo'ladimi yoki yaxshi bo'ladi? Yaxshi bo'ladi. Demak, bolalar mevalarni ko'proq yesa nima bo'lar ekan? Vitaminlar ko'p bo'ladi. Demak, vitaminlarni biz qanchalik ko'p iste'mol qilsak, shuncha sog'lom va baquvvat bo'lamiz, to'g'rimi? Ha. Xo'p, men bir narsaga aniqlik kiritib olishim kerak-da. Hozir bu qanaqa mevalar ekan? Imona javob beradi. Bittasini aytadi Imona. Ananas. Ananas. Qani bo'ldi ananas? Ananasmi shu? Yo'q. Nima? Apelsin. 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 Hop, Samira, oldingda turgan narsa nima? Ikkitalik? Banan. Banan. Imron, seni ko'zing nimaga tushyapti? Olma. Olma. Yonida turganchi? Nok. Aha. Uni oldida turgan kichik-kichik sizlarga o'xshagan shiringina qip-qizilgina narsa nima ekan? Qunurlik. Bolalar, bu mevalarni ichida eng ko'proq iste'mol qilsak, bizning organizmimizga sal zarari tegadigan qaysi ekan? Kim aytadi? Bu. Nima nomi buni? Qulpnika. Nima? Qulpnoy nima uchun zarar bolalarga ko'p yesa? Ichimiz og'riydi. Ichimiz og'riydimi ko'p yesak? To'g'ri. Hammam boshlarida toshadi. Demak, agar biz ko'proq yeb qo'ysak, allergiya toshishi mumkin ekan. Samira, harakat qil. Boshlarida qizil-qizil narsalar toshib chiqadi. Demak, qulpnoyni ko'proq yesak, demak, bizga ozgina emas, ko'pgina zarari bor ekan, demak, allergiya bo'lib qolar ekan bu suymoni. To'g'rimi? Olmani yesang nima bo'lar ekan? Vitaminlar ko'p bo'ladi. Demak, olmada, nokda, demak, bananlarda, apelsinlarda juda katta vitaminlar ko'p ekan, to'g'rimi? Lekin har bir mevani me'yorda yeyish kerakmi yoki ko'proq yeyish kerakmi? Me'yorida. Me'yorida yeyishimiz kerak. Har bir narsani o'zini foyda tarafi ham bor, zarar tarafi ham bor ekan. To'g'rimi? Ha. Chunki chaqaloqlarga ko'proq banan yediradi. Chunki foydali bo'ladi chaqaloqlarga. Baraka toping. Baraka toping. Hozir endi men sizlarga qulpnoydan boshlayman bolalar. Xo'pmi? Demak, qulpnoy zararli bo'lganligi uchun biz qulpnoyni ko'proq iste'mol qilmaymiz va oz-ozdan iste'mol qilamiz. Ayniqsa uyimizga kim kelganda biz ko'proq mevalar qo'yamiz. Mehmon. Baraka topinglar, baraka topinglar. Mehmon kelganda dasturxon ustiga salat to'kib, eng zo'r menman deb turgan bu demak mevalar ekan, to'g'rimi? Bolalarga eng foydali bo'lgan demak biz nimadan boshlaymiz? Olma. Ikkinchi bo'lib olma. Olmadan boshlaymiz. Olma bish og'zimga tush deb turaverasanmi deb yosh kattalarimiz shunaqa deb o'rgatishadi. Qaranglar, men olmani archayotgan paytimda iloji boricha ingichka qilib kesyapman, to'g'rimi? Ha. Kim mana shunaqa ingib kesa oladi? Mana shunga harakat qilish kerak. Ana Imonaxon to'g'rilab qo'yamiz, to'g'rimi? Demak, bolalar ko'proq nimani iste'mol qilish kerak ekan? Olma. Olmani ko'proq iste'mol qilishimiz kerak. Mana olmalarni men hozir qanday usulda kesyapman? Dumaloq shaklda. Demak, dumaloq, ya'ni parrak-parrak shaklda olmalarni kesib qo'yib.
olmanı yesek ve tiran buluşumuzda ve titik yürüyüşümüzde faydası var. Yine bir iş kılamız. Hop, bolalar orası da ilk kattası hazırçı kim? İmran aka. İmran aka demek bizge katta bölgenlik için bananlı bittesini alıp verirdi. Ana. Baya ne dedim? Banan iyi bizge faydası cüddeyem kub. Bolalar istimal kılsa bunda cüddeyem kub vitaminlerge bay bu. Ne meyken? Banan. Endi mundoq qilamiz. Demak, qo'llarimizni har xil joylarga qo'ymaymiz, ushlamaymiz. Men juda ham ko'p bu haqida juda ham ko'p aytaman. Ayniqsa mehmonga borganda qizlar juda ham orasida va chiroyli turish kerak. Va ularni ko'rgan odamlar voy, qanday aqlli, tarbiyali qiz ekan. Yoki bolacha ekanda xursand yigit bo'lib, yigit ekanda xursand bo'lish kerak. Xo'pmi? Hayratda qolish kerak. Hayratda qolish kerak. Sen mana meni hayratda qoldiryapsan. Birinchi bo'lib mevalarni yoki ovqatlarni birinchi bo'lib kim boshlab beradi? Siz. Buzi yoki kattalar, doda yoki bo'lmasam ona yoki bo'lmasam ada. Akalar, ukalar, akalar boshlab berish kerak. Lekin hozir biz oramizda o'g'il bola bitta bo'lganligi uchun Imronjon boshlab beradi. Qani Imronjon, nima yegin kelayotgan bo'lsa, ol. Bismillahirrohmanirrohim dedi, ko'rdinglarmi? Ana endi Samiraxondan boshlaymiz. Nimani yedi? To'xtaymiz. Axir biz o'ng qo'lda boshlashimiz kerak. Bismillahirrohmanirrohim deb Samiraxon, o'ng qo'lingiz bilan oling. O'ng qo'l bilan. Ana endi biz kichkintoyimiz, erkatoyimiz nimadan boshlaydi? Klubni juda ham yaxshi ko'radi. Bolalar ko'pincha mevalarni ko'p iste'mol qilish kerak. Ana endi bolalar mevalarni har biridan yeb ko'ramiz. Demak, qulpunoy yegan banan yedi yoki olma yedi. Olmani yegan, demak, banan yedi. Qani, marhamat. Xo'p, ana endi bolalar, biz sitrus mevalariga o'tamiz. Albatta, bularni to'q qoringa yeyish kerak. O'z sababini tushuntirib ketaman. Xo'pmi? Endi buni o'z aslida qo'lda kesa ham bo'laveradi. Mana buni po'stlog'i qalin bo'lganligi uchun men buni po'stlog'ini ko'proq olib tashlashga harakat qilyapman. Po'stlog'i ham foydali. Endi bolalar, navbat noklar. Bular hammasi yuvilgan. Noklarni boya aytdim-a? Noklarni ovqatdan keyin yesak bizni haligi ovqatlarimizni hammasini hazm qilib beradi va ichlarimizni tez yurgizdiradi. Noklarni o'zi asli po'stog'i ham juda katta foydali. Noklar o'zi aslida archilmasdan yilish kerak. Lekin sizlar bola bo'lganingiz uchun men noklarni archib beraman. Mana bu yerini olib tashlaymiz. Qani bolajonlar? Boshlaymiz. Qani Imronjon boshlab ber. Qani? O'ng qo'l bilan, o'ng qo'l bilan qizim. Samirishki chapaqi. Qani? Kichkintoyim, erkatoyim boshladik. Thank you.
hamkorimiz Daniel Hill mehmonxonasi.